Ozod Nazar mikrofon oldi. Sarvar Usmon bugun Toshkentdan. Sharof Ubaydullayev, Sharof aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Siz bilan gaplashmasak bo'lmaydigan gaplar ko'payib qoldi. Mana kechadan beri O'zbekiston hokimiyat cho'qqisida, hokimiyat olimpida juda jiddiy o'zgarishlar bo'ldi. Rustam Azimov O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosarligidan ozod qilindi. O'zbek Invest milliy qo'mitasi rahbari etib tayinlandi. U kishini o'rniga O'zbekiston moliya vazirini sobiq birinchi o'rinbosari Jamshid Qo'chqorov tayinlandi bosh vazir o'rinbosari qilib va Mamarizo Nurmurotov, senator Mamarizo Nurmurotov Markaziy bank raisi etib tayinlandi. Marhamat qilib mana shu tayinlovlar zamirida nima yotganini, nimani ko'rayotganingizni aytib bersangiz oldin. Yo, men masalan bu kadrlarni hammasini 5 qo'lday bilaman deb aytolmayman. Mana hozir yangi tayinlangan odamlar bilan shaxsan hech qanaqa tomondan bog'liq yoki tanish joylarim yo'q. Shu 3 familiyani orasida Rustam Azimov bilan bog'liq gap ko'p. Juda yaxshi biladiganim bu Rustam Azimov. Rustam Azimovni men aytishim mumkin bir 30 yillardan beri juda yaxshi bilaman va Rustam Azimov haqidagi fikrlarim yaxshi bo'lgan, doimo yaxshi bo'lgan. Mana men ketgandan keyin ham aytaman, juda yaxshi inson. Lekin bizni bu tizimda yaxshi ishlab bo'ladimi? Yaxshi ishlashga sharoit bormi? Yaxshi ishlagan odamning qadri, qimmati bormi? To'g'ri yurishga qo'yadilarmi? Endi albatta siz hozir Rustam Azimov o'z oyog'i bilan, o'z ixtiyori bilan ketdimi demoqchi bo'lib turibsiz. Endi Rustam Azim uchun albatta insoniy jihatdan aytganda maydon qolmadi. Maydon qolmadi. Lekin bunga faqat yuqorini yoki boshqa sabablarni qidirishni ham unchalik men halol obyektiv deb bilmayman. Chunki Rustam Azimov juda yaxshi inson bo'lishi bilan bir qatorda mamlakatda moliyaviy tizimlarni ishdan chiqib ketishiga uncha buncha emas, mutlaqo izdan chiqib ketishiga asosiy sababchilardan bittasi. Chunki u kishi o'zi umuman shu sohani odami emas edi deyishadi, to'g'rimi? Men bu odamni irrigator ekanligini juda keyin bilganman, lekin hamma situatsiyani yaxshi biladi. Bu o'zidan tayinlangan emas. Bunga o'shaligi bank, valyuta bankini rahbari bo'lib turgan paytda shunday qattiq hujum bo'lgan, menga esa redaktor edim. Eng yuqori odamni nimasi bilan, vizasi bilan material keldi. Juda katta tanqidiy material. Men uni so'rashga ham haqqim yo'q edi, gazetada bosib yuborganman. Rustamjon, mana bugun juda yaxshi eslagan, juda yaxshi masalan baholar bergan holda u o'sha valyuta bankini boshlig'i bo'lganda ham valyutani izdan chiqarib qo'ygan edi. Izdan chiqarib qo'ygan edi. Keyin albatta uchrashdik, keldi. Bu material eng tepadan kelganini bilgandan keyin boshini changalladi. Shu valyuta bankiga tushgan valyutalar ancha vaqt egasiz, faqat aytaylik bitta odamning ixtiyori bilan, valyuta bankining ixtiyori bilan bankni ichida aylanib yotar ekan. Bankni ichida. Mana shu masalalarni o'sha paytda prezidentdan payqab gazetaga juda ham bir og'ir material berganmiz, lekin endi hozir balki faqat nimalarni emas, men bundan keyin ana shu tanqidiy materiallardan keyin ham prezident uni kechirib moliya vaziri qilib tayinladi. Lekin o'shanda Rustam aytdiki, menga meni vazir bo'layotgan kunimga to'g'ri keldi bu material. Bu menga hujumni kim uyushtirishi mumkin degan gaplarni so'radi. Mana endi materialni kim qanaqa yo'l bilan kelganini albatta hammasini aytishga haqqim yo'q edi. Hozir ayta olasizmi? Hozir ayta olasizmi? Hozir aytaman. Jo'rabekovda. O'rta Jo'rabekov shu materialni chiqarib Rustam Azimovni yo'lini to'sib qolish uchun harakatlar bo'lgan. Endi albatta Jo'rabekov kim o'zini vakolatida bor edi, bu uni yo'lini to'xtatishi mumkin edi, boshqa. Lekin materialni chiqardi. Azimovni yo'lini to'xtatib qololmadi. Bas o'sha paytda Jo'rabekov aralashgan ekan, yana o'sha kuchlar
aralashgan bo'lishi mumkinmi yoki Mirziyoyev Azimov munosabatlardan izlash kerakmi kechagi pasaytirilishini? Yo'q, men hozir agar adolat bilan aytganda Azimovni moliya tizimida turishiga ma'naviy haqqi qolmadi deb o'ylayman. Ikkita katta xatosini aytay. Ikkita kechirib bo'lmas, yo'lga solib bo'lmas, to'g'rilab bo'lmaydigan ikkita xatosini. Tasavvur qiling, O'zbekistonda bevosita moliya vazirligi boshqaradigan ikkita katta fond bor. Bunga tushadigan pulning chegarasi yo'q. Bittasi dorojniy fond, bizda jamiki daromadimizni 3% o'sha yerga ketadi. Ikkinchisi, biz 30 yil, 40 yil oldin to'lab qo'yadigan pensionniy fond, bu ham moliya vazirligini qoshida. Bu ikki fond bilan mamlakatni butun yuzi ko'rinib turadi. Bittasi bilan biz ertaga kech yuramiz, yo'limiz qoqinsak, boshqa qilsak faqat davlatni so'kamiz. Eng tepadagisigacha so'kamiz va norozi bo'lamiz. Ikkinchisi, men Rustamjonda ochiq gap juda xafa bo'ladigan joyimiz shuki, mana men o'zim ham necha yillardan beri pensionerman. Pensioner O'zbekistonda, O'zbekiston degan mamlakatda eng xorlangan, oyoq osti qilingan tabaqasi bo'lib qoldi. Endi bu pensiyani ololmay 6 oylab qishloqda yurardi odamlar, keyin shaharga ham ko'chib keldi. Postada shunaqangi odam yuzi yerga qaraydi, hali bo'lmay turiboq bir farmoyish bilan 27 chislodan kechikmay pensiya berilsin dedi, uyingizga olib kelib beradigan bo'lib qoldi-ku. Xuddi mana bugun kredit desangiz uyingizga olib keladigan bo'ldi-ku. Nimaga shularni ilgari qilmadi? Nimaga aytaylik, bosh vazirni nimasidan yuqori edi, Rustamjonni ustadigan aytaylik o'zini nimasi yuqori edi. Prezident qayerda yursa o'ng qo'lida yurar, Islom Karimovni endi hamma aytardi, bosh vazir o'rtoq Azimov deb o'ylar edi. Mana shulardan xalq uchun, xalqni eng ijtimoiy yordamga muhtoj qismi pensionerlar uchun u shunday katta bir nimani, problema, muammoni yaratdiki, agar bugun nima bo'lsa ham ozroq, endi men shaxsan qarg'iganim yo'q, shu pensionerlarni qarg'ishga uchradimmi deb o'yladim men. Tushunarli. Shu joyda keling, Azimovni yaqinlaridan biri aytgan gapni o'qib beray. Kechagi materialimizda ketgan. Mirziyoyev Azimovni bosh vazirlikka tayinlamaganidan so'ng Azimov hukumatda uzoq qolmasligini tushundi. Avvaliga u Mirziyoyev bilan tandemda ishlayman deb umid qilgan edi. Ammo Mirziyoyevning o'ziga nisbatan munosabati, ayniqsa Karimovdan qolgan iqtisodiy muammolar uchun hadeb o'zini ayblashi uning g'ururiga tegdi va bu umidlarini puchga chiqardi, dedi Azimovni yaqinlaridan biri. Bunga nima deysiz? Men to'g'ri deb o'ylayman, sababki har bir odamda, ayniqsa Rustam Azimov nafsoniyati joyida, izzat hurmatini biladigan shaxs, buni kelib chiqishi ham, o'zi ham juda yuqori tabaqali, intelligent, ziyoli odam. Endi jamiki O'zbekiston qaysi tomoniga qarasangiz, iqtisodiy bulutlar bosib turibdi odamni. Iqtisodiy qarama-qarshiliklar hamma yo'llarni to'sib turibdi. Endi shunday bir paytda O'zbekistonda iqtisodiy blokini bir necha 10 yillar, aytish mumkin mustaqillik boshidan boshlab javobgari bo'lgan shaxs endi bugun qanday o'zini erkin, o'zini baxtiyor sezishi mumkin? Ko'p masalalarga javob beradigan payt keldi. Shuning uchun endi agar men hozir mana haligi Ahmad Bankni o'rnida bittasi bor ekan, bu ham Ahmad Bankdan kichik emas ekan, 3 yil, 2 yil menga sharoit beringlar, men hammangni to'lab beraman deydi. 2 yil, 3 yil unga vaqt bersangiz, uni qaytib topolmaysiz. O'shanga hozir Rustam Azimov ham 2 yil vaqt bering, hammasini to'g'rilayman desa kulgili bo'ladi bu. Chunki 20 yil, 25 yil O'zbekiston iqtisodiyotini jahannamni o'rtasiga olib qo'ygan odam endi 2 yilda tuzatib beraman demay, yo'lni bo'shatib, marhamat, ma'lum ma'noda aybdorman, mana shu masalani hal qilolmadim, shu masalalar qo'limdan kelmadi deb hozir men o'ylayman, bu ixtiyoriy ketdi. Buni
shunday bir sharoit yaratildi baribir albatta muhit orqali. Rustam Azimov joriy kechki majbur bo'ldi. Endi O'zbekistonda iqtisodiyotini keyingi 6 yilda zamini ancha muncha o'zgardi-ku. O'zbekistonga hozir qariyb 50-60 milliard investitsiya kirib keldi. Aslida qisqa bo'lar ekan ilgari. Xo'p, Sharof aka, demak, Markaziy bankga kelgan yangi rais Mamarizo Nurmurodov haqida uchishini tanimayman dediz, a? Yo, eshitganman. Moliya vaziri bo'lgan, ozroq vaqt eshitganman. Rustam Azimovni o'rniga kelgan Jamshid Qo'shqorov to'g'risida ham shaxsan tanimayman dediz uchishini? Ha, shaxsan tanimayman. Ha, xo'p. Bo'lmasa boshqa masala. Umuman kadrlar siyosatidagi ustuvor yo'nalishlar O'zbekistonda. To'g'risi, shu paytgacha Karimov davrida bu masala mutlaqo yopiq bo'lgani uchun va faqat va faqat bir kishi o'sha Karimovni xohish irodasiga bog'liq bo'lgani uchun u yoki bu lavozimga yangi rahbarni kim tayinlaydi? Prezidentni vakolatidami, bosh vazirni vakolatidami, parlamentni vakolatidami degan masalalarga shaxsan men bir qiziqib ko'rmagan ekanman. Mana ertalab ko'zim tushib qoldi, Markaziy bank raisini tayinlash vakolati Senatda ekan, shundaymi? Yoki siz ham qiziqmaganmisiz keyingi yillarda? To'g'ri. Konstitutsiya aytaylik hamma narsani yozib qo'yadi, lekin uni amaliyoti o'ziga yarasha bo'ladi. Albatta buni hammasini aytaylik, konstitutsiyada 100%, qonunlardagida 100% deb tasavvur qilsak, biz ancha o'zimizni ham boshqalarni ham chalg'itgan bo'lamiz. Unda prezident apparatida kadrlar bilan shug'ullanadigan maslahatchi nima qilib o'tiradi? Nima qilib o'tiradi? Bunday juda katta armiya. Har bir viloyat bo'yicha alohida nomenklatura bo'yicha juda katta uchotli sektor va hokazo hokazo. Nima bilan shug'ullanadi? Qolaversa, endi senatda bir to'rtta odam chiqib bitta odamni ko'rsatib senatga tasdiqlab yuboradigan bo'lsa, ertaga bu juda katta bir qudratli tizim. Kim javob beradi? Senat javob beradi. Senatni avvalgi raisi bilan men bir safarda bo'lib qoldim yaqinda. Endi otlari Ilgizar aka Sobirov, juda ajoyib odam, juda. Endi uzoq vaqtlik hangomalar ichida istasam istamasam men senatdagi bir ikkita qarorlarni o'zidan so'radim. Sobir Rahimovni nega bunaqa qaytadan ko'mib tashladilaring? Falonchi falonchilarni nomini nega o'chirib tashladilaring? Hokazo hokazo degan senatni nomi bilan qilingan bir ikkita ishlarni so'radim. U kishi aytdi, shu taklif bizga berilganda dedi, bu taklif tashabbuskor guruhni taklifi sifatida prezident apparatidan senatga berilgan ekan. Tasavvur qiling, bir guruh biz sobiq Sobir Rahimov rayoni deymiz, hozir Olmazor. Olmazor, ha. Shu Sobir Rahimovdan bir guruh veteran, haligi nima deydi, chiqqan teshigini ko'rgan hamma haligi nimalar qayerdan paydo bo'ladi u? Osmondan tushmaydi. U tayyorlanadi. Hozir ilgari ko'p yillar prezident apparatini 5-chi qavatida edi kadrlar. Hozir 6-chi qavatga ketgan. Prezident Oqsaroyga ko'chgandan keyin tasavvur qiling. Karimov avval Rashidov o'tirgan xonada ana shu kadrni hal qiladigan odam o'tiradi. Endi men bu xonaga shunday odamlar kirib ishladi. Bu odamlarni ko'chada ko'rishgani ko'p odam oriyat qiladi. Shu odamlar ham ishladi o'sha yerda. Shunaqa odamlar ishladi va qarg'ish qilib ishladi. Oxir aytaylik, o'sha xonani arvohi bilan urdi. Arvohi urdi. Shundan bittasi 6 oy komada yotdi. Chunki u Rashidov qadam bosgan xonani bulg'adi, oyoq osti qildi, pulga sotdi, manfaatiga berildi. Endi mayli, bu tomonni qo'yamiz va Ilgizar Sobir bilan hozir Xorazmda ishlayaptilar. Juda yaxshi odam. Juda ajoyib, shunaqangi madaniyatli, saviyali odam. U kishi endi albatta bugun meni aytaylik butun dunyoga ozodlikka aytayotganim uchun meni kechirsinlar u kishini gapiga. Aytdilarki, men shu taklifni ko'rganda qo'rqib ketdim dedilar. Senatni raisi Sobir Rahimov nomini olib tashlaylik, bizga kerakmas deb Sobir Rahimov rayonidan bir guruh mahalla raislari hokazo hokazolar taklif berganmish.
prezident sovyeti shu taklifni ko'rib chiqinglar deb ularga berganimiz. Endi uyushtirilgan narsada endi u. A bugun men bir guruh ziyolilarni yig'ib, qamoqda 25 yil yotganlarni yig'ib, hammasini Abu Karimov bu uchta joyga haykalni qo'yish to'g'rimas deb o'shaligi 6-chi qavatda o'tirgan akamizga aytib bersam, senatga o'tkazib berarmikan? Ha, u kishi darrov aytaylik, bunga qo'l qo'yganlarni hammasini bir-bir chaqirib, haligi uzadigan tomirlarni hammasini uzib tashlaydi. Shuning uchun bu lekin baribir ana o'sha Olmazor tumanida, Avvalbek Sobir Rahimov tumanida shunga qo'l qo'ygan odamlarni qachondir nomma-nom familiyalarini topib aytish kerak. Xo'p, Sharof aka, O'zbekistonda keyingi yillarda kadrlarni seleksiya qilish, parvarishlash tizimi bormi yoki hammasi o'sha o'zaro munosabatlarga bog'liq bo'lib qolganmi kadrlarni jildirish? Pog'onama pog'ona. Unisi ham bor, munisi ham bor. Hech qachon bir notanish odamni qo'ymaydi joyga. Hech qachon o'zini ma'lum darajada simpatiyasi bo'lmagan odamni hech qachon hech joyga tavsiya qilmaydi. Bu bor gap. Lekin albatta har qanday donishmand uzoqni o'ylagan rahbar o'sha yelkasiga yuk ortayotgan odamni yelkasini ham ko'radi bir ozroq. Shu yelka shuni ko'tara oladimi? Shu toshni shu joyga oboralarimi? Shu joyda bir joyda qoqilib, bir joyda yotib qolib, meni sharmanda qilmaydimi deb albatta o'ylash kerak. Men o'ylayman, hozirgi bank rahbari odamman. Nomi yomon emas, men eshitganman. Rustam Azimov o'rniga borayotgan odam borgan odam haqida ham men shaxsan tanish bo'lmasam ham yaxshi fikrlar eshitganman. Yo, nomenklatura rezervi degan tushuncha bormi shu kunda O'zbekistonda yo'qmi? 3-5 sektor bor. Bu nima deydi? Prezident nomenklaturasini hammasi ro'yxatda turadi. Prezident nomenklaturasidan tashqari ham aytaylik yirik nimalar hammasi 3-5 sektorda turadi. U yerda kelajak uchun ham bugun ishlayotgan odamlar uchun ham ma'lum aytaylik kartochkalar tuzilgan. Shunday ko'tar degan paytda ular haqidagi hamma manzara ilgari endi bular hammasi qog'ozga bitilgan bo'lar edi. Hozir hammasi kompyuterda. Shunday knopkani bosgan soatni qaysi o'ringa nechta odam mo'ljallangan bo'lsa, hammasi turadi. Kompromatlari ham turadimi yonboshida? Har bir familiyani yonboshida kompromatlari. Albatta. Albatta, men o'zim va ma'lum muddat o'sha kadrlar nimasida ishlaganimda o'sha 3-4 sektorga javobgar edim. Menga birov topshirmasa ham, birov bir nima so'ramasa ham 3-4 sektordagi eng aytaylik o'sha papkalarni o'qishni juda yaxshi ko'rardim. Shu yerda o'zim haqimda ham qancha materiallarni ko'rganman. Endi eng dahshatlisi bir-biri bilan o'pishib yuradigan odamlar bir-biriga kompromat berganlarini papkada ko'rganman. Eng dahshatlisi redaktorlarni ko'rganman. Shu redaktorlar bir-birini o'paradi, postoyanni doimiy. Lekin shular, mana men bittasini aytay sizga, bittasini aytay. Timofey Nikolay Fyodorovich degan kishi Sirdaryo haqiqatin redaktori edi. Sirdaryoyskiy pravda. Shuni Sharof Rashidovich hurmat qilar edi. Chekadan yuborgan ekanlar. O'zbek tilli odam shunaqa chuqur bilar edi, shunaqa sheva farg'ona shevasida gapirardi. Sharof Rashidovich chaqirib aytgan ekanlar. Nikosha der ekanlar, hurmat qilib, yaxshi ko'rib. Nikosha, men seni juda yaxshi ko'raman, o'sishing kerak. Lekin sen meni chekani hovlisidan boshqa joyda ko'rmagansan. Osiyo cho'lga borib ishlab keldi, chekani o'rgatdildi ishlab turgan judayam haligi kelajagi bor yigitni Sirdaryo haqiqatga cho'lga yuborganlar. Keyin ma'lum muddatdan keyin Pravda Vostokiga redaktorlikka chaqirilgan paytda u bilan quchoqlashib o'pishadigan redaktorlardan o'tirib olingan. Endi shunaqangi bechorani haligi qilishgan ekan, ozroq ichar ekan, shu 100 gram ichsa 1 litr qilib ko'rsatganda odamlar. Lekin shunga qaramay Nikolay Fyodorovich 15-20 yil Pravda Vostokani nihoyatda chiroyli boshqardi va men o'sha 3-4 sektorda paytimda kuchidan keyin shu kompromatlarni ko'rib yoqamni ushlaganman. Shuning uchun mana Abdullayevan delosini ko'rganman men. Birano Habibovnani. U kishi hayot 800 kun Moskva turmasida yotib keldilar. Delolarida
u kishi orden taqqan, ko'ksiga orden taqqan, u kishi shunday katta vazifalar bergan odamlar, u kishini shunday chaynagan, shunday chaynagan. Sharof aka, suhbatimiz etagini yana himarib boshiga olib kelsak, Mirziyoyevni Rustam Azimov bo'yicha qaror qabul qilishida Azimovga qarshi kompromatlar qanchalik kuchli bo'ldi? Endi kompromat bo'lishi shart emas. Azimov o'ziga o'zi kompromat yasadi. Men aytayapman. Men Moliya vazirligining hamma faoliyatini qo'yib turay. Mana bizneslar, aytaylik, konvertatsiyalarni chalkashib ketishi, ko'chada dollarda aytaylik, Azimov 8 so'm bilan qabul qiluvdi bir payti Moliya vazirligida o'zbek so'mini Mullajonov bilan birga 8,5 ming so'm qilib topshirdi. 1 dollar 8,5 ming so'm. Bu necha ming marta ortaya ketdi. Azimov shundan keyin ma'naviy haqqi bormi deb. Bir. Ikkinchisi, men ikkita fondda aytyapman. Qaysiki butun O'zbekiston xalqini peshonasi borib tegadigan fond. Bittasi Dorojniy fond, yo'l fondi, ikkinchisi pensionniy fond. Bu ikki fond bilan butun mehnatkash xalqni, O'zbekistonni butun aholisini aytaylik, nima qilib chayqaltirib turish mumkin edi? Chayqaldi ham. Pensioner xor bo'ldi, yo'ldan chiqib, yo'ldan yura olmaysiz. Aytaylik, mashina ham to'kilib qoldi, poyabzal ham to'kilib qoldi. Bola chaqa bir maktabga yetib borolmaydigan bo'ldi. Buni sababini hech kim tushunmaydi. Sababi nima? Pensionniy fond qanday o'ldirilgan bo'lsa, dorojniy fond ham xuddi shunday qo'lma-qo'l o'tib ketdi. Hisob kitobining tayini yo'q. Shuning uchun bu va yana biz bilmagan juda ko'p Moliya vazirligining ichidagi bugungi vaziyat Rustam Azimovni moliya sohasiga rahbarligi davri o'tganligini ko'rsatdi. Shuning uchun bu yerda Rustam Azimovga alohida kompromat yasab o'tirishni hojati yo'q. Bu kompromatni o'ziga o'zi yasadi. Endi mana Karimov davridan bitta farq bor Mirziyoyev davrini. Karimov ishdan olgan odamni yo jaslikka yuborardi, yo bo'lsa uyiga qamab qo'yar edi. Mana uzoqqa bormaylik, Mavlonov Uzoqov prezidentga sadoqatdan boshqa narsa ko'rsatgan yo'q. 25 yildan beri uyida o'tiribdi. Halima Xudoyberdiyeva uyida o'tiribdi. Qanchasi jaslikda o'tiribdi. Biz ham shu jumladan uyimizda o'zimizni vazifamiz bilan bandmiz. Lekin Mirziyoyev u kishini invest qo'mitaga boshliq qilib qo'ydi. Bu degani ko'chaga haydab yubormagan-ku. Bir payti, bitta gap aytay sizga, bir payti ba'zi odamlarni ishdan bo'shagandan keyin ish bermaslik holatini Sharof Rashidov sezib qolgan ekanda, 3-4 ta kadrni rahbarlarini sekretar sekalarni chaqirib aytgan ekan, palonchi qayerda ishlayapti, hozircha o'rganyapmiz, palonchi qayerda ishlayapti hozir, shunday aytgan ekan, agar yana shunday bo'lsa siz o'shani o'rniga borasiz, bilib qo'ying degan ekan. Gadoyni ham biz qaysi ko'chadan borib to'rvasini to'ldirib kelishini aytib turishimiz kerak. O'zbekistonni ichida bizni mamlakatda gadoy ham bola chaqasini boqish kerak degan ekan. Lekin O'rta Karimov o'zini bola chaqasini yaxshigina o'yladi, birovni bola chaqasi borligini hatto xayoliga ham keltirgan yo'q. Mirziyoyev bilan buni farqi ham mana shu yerda. Tamom. Sharof Ubaydullayev edi. Rahmat domla.